Şaşmayın. Ne oldu hocam? Kim bulasınız siz? Ben dostu bulamam. Pişlik mi? Dostunuzu da katılıyor bugün. Sizge bir iki sorularım var. Dostunuzun düşmanları var mı? Düşman? Kimde yok düşman? Dastlabki tahminlerge göre doğrudan güçlü zaharlanış buluyor. Ben buna kademegen bulardım. Nega? Ekspertlerinin klasasını göre cesedinin halatı ağız boşluğu atrafıda zahardan keyin hosil bo'ladigan ko'pik mavjud emas. Juda tez ta'sir qilgan yoki me'yordan ortiq qabul qilgan. Bunday bo'lgan taqdirda ham bemorda yarim soatcha vaqt bo'ladi. Bu modda organizmga kirgach darrov reaksiyaga kirishi. Uning yo'riqnomasida dori yo'g'on ichakka so'rilishi haqida ma'lumotlar bor. Jasadni ekspertler olib ketibsin mi? Uydan biror nima yo'qolmagan. Uyda talonchilik, o'g'irlik alomatlari yo'q. Lekin baribir yana bir bor tekshirib ko'rish kerak. Jasadda zo'ravonlik alomatlari bor. Tushunarli. Qotillik haqida xabar bergan fuqaro bilan gaplashish kerak. Xo'p bo'ladi. Hazratakov. Assalomu alaykum. Nima gaplar endi, Vaqtboy? Shu desangiz, yana qarz olib chiqdim. Obbo, o'tgan safar ham aytgandim-ku. Eski qarz ustiga yangisini yozmayman. O'zi gapga tushunasanmi, yo'qmi? Ha, endi o'zingiz vaziyatni ko'rib turibsiz. Keliningizni anchadan beri mazasi yo'q. Oylik ro'zg'orga zo'rg'a yetib turibdi. Ko'proq harakat qilish kerak. Qilaman. Lekin nachora nasiba shu ekanda. Yo'q demang endi. Xudo xohlasa tuzalib olsin. Xizmatlaringizni qiladi Hoji Murod aka. Asalar mani. Pul zavodi bor deb o'ylayapsizlarmi? Ko'rib turibsan-ku. Usta ishlayapman. Ertangi dishot keladi. To'y qilish kerak. Bu ham bir xarajat. Demak, bera olmaysiz-a? Bechora Fatima yana bir ikki hafta qiynaladigan bo'ldi-da. Ish qilib, oylik tushguncha o'lib qolmasin-da. Ha, mayli. Hozirroq berib turaman. Katta rahmat. Baraka toping. Faqat shartlari bor. Bunisi foizga. Bir oyga 30%. Nima deganingiz? Ha, undan ko'ra bankka borganim yaxshi-ku. Ha, unda bor. Nima qilasan mana oldimga kelib? Ha, yo'q, uzr. Uzr, qaytarib oldim. Gapimni qaytarib oldim. Ha, unday bo'lsa maushla. Padaring nima? 100 marta aytganman mashina olmay qo'ymadi. Voy Marqo'ja. Voy Marqo'ja. Voy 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 voy. Nima qilyapsiz aka? Voy voy voy. Nima qilyapsiz aka? Nima qilyapsiz? 100 marta aytaman senga mashinani qo'yib yuboraman. Endi mehmonlarim bor edi aka. Kelishuvdi. Ajahl qilmang. Olishadi hozir. Ey, menga 1 tiyin. Bildingmi? Hammasi 1 tiyin menga. Kim bo'lsa ham olsin mashinasini bu yerdan. Nima, katta xolaning uyimi bu? Buguncha sabr qilib tursangiz bo'lardi Hoji Murod aka. Ey, befarasat. Oldi orqangni tozalab bersang bo'lmaydimi menga bo'yningni cho'zguncha?
Eşi, iki karıcı yerge töymeyen közlerce tuprak doldursun eyi. Satkı odam ketin eyi. E tüfe. Sen bence kalıp turadığın gözünü tırranca. Valin, hep valizse eyi. Hacı Murat. Kap kattı odam. Hacı Murat. Tokta, tokta, tokta. E o sizin basın siz mi? Manga, manga. Koy, küçükün adam. Yüzü kapkırı koy gelmiyor. Bir gaptan koyun diye. Karamiz mi? Hamas yakışı bulardı. Başlar roparam ki kokuyup değişikim tayyge. Yüz metre etken mi bugün ben? Yaşlık kıldı da. Sen esin var ki. Ya, yes, kurgunuz, yüz metre etken. Ya, bunları koysanız yeter ki uyum yapıp koyardı içkariye. Saat otup, mehmoleketi dünyam bak kaldı. Çıkıp karasam, maşinanın hamme tamamını kırıp taşlengen. Demek merhum tomonidan qasddan mulkka zarar yetkazish jinoyati sodir etilgan. Xo'p, shunday. Maniki emas, qutamizning mulki. Nima sababdan o'sha kunining o'zida ichki ishlarga xabar bermadingiz? Bilasizmi, bunchalikka boradi deb o'ylamagandim. Sudma-sud yurishga ko'p vaqt ketadi deb Kudamızga o'zimiz remont qilib beramiz deb aytdim. Jamiyatdagi har qanday huquq buzarlikka qonuniy chora ko'rish kerak. Ha endi ozgina bo'shlik qilib qo'ydim-da. Undan keyin bir ikki tortishgan bo'ldik. O'zi ochig'ini aytsam, juda urushqoq chol edi. Mahallada urushmagan odami qolmagan. Aytingchi, uni uyiga tez-tez kirib turarmidingiz? Yo'q, deyarli kirmaganman. Kecha janozada ham darvoza xonasida birpas o'tirdim. U bilan yana kimlar nizoga borganligi haqida bilasizmi? Eh, sanasam sanog'i yo'q. Masalan, yaqindagina uyda ishlagan usta bilan gaplashib qoldim. Kelishilgan pullarni yarmini ham bermabdi nomard. Odam degan ustani ham norozi qiladimi? Deyman, o'g'lingiz yaxshigina pul jo'ratyaptimi deymanda. Nima demoqchisan? Ha endi boya telefonda gaplashayotganingizni eshitdim. Uyni remonti tugasa, mashina olib to'ylar qilarmisiz? Ha endi pulni pul topadi. Ahmoq ketmon chopadi. Ha? Bu nima deganingiz? Ben sizden doğru manada soru aldım. Oğlum yarıda biznes kıladı. Adam o varmış dedi. Hakla sen... sen gelip iştah verirsin mümkün. Maylı maylı, yakışı bulardı. Fakat bir de şartı var. İki aylık maaşını almışsın. Bir kısmı menge. Bir kısmı garavda duradı. Buna kadar bir oylab görüş gereği gendi. Anlamasını oylaysan. İki oylab pülsüz yursam, oylam açık oladı yok. Maylı. Ozun bilasan, sana bir yakşılık kılıyı diyordum da. Yakşılık kımakçı bu sayıız, bir kısım avans verin, ülke bazar uçak kılıyılık. Ay yok, ona kazık etmiydi. Otgen sefer öptes ki budu. Avanız da alıp, kıyanlı resimini çiz var gendi. Diyen işinin tayini yoku, pul sonra gelin ki öyleyim mi? Kursak. Merhumun hanedanından katta miqdordagi pul yo'qolganligi ma'lum bo'ldi. Buni menga nima aloqasi?
Marhumun qo'shnisi bo'lmuş fuqaro Hoji Murod Xudoynazarovga tegishli pul mablag'lari qayerda saqlanishligini aytganingiz haqida ko'rsatma berdi. Ha endi aytgan bo'lsam aytgandirman-da. Shunga nima qildi? Ana o'sha pullarni siz olgansiz degan taxmin bor. Yo'g'i, menga birovning haqqi kerak emas. Balki o'sha yerdan o'zingizga tegishli mablag'ni olish uchun shu ishga qo'l urgandirsiz. Nima? Men Brixton pul uchun odam o'ldiradigan ahmoq o'xshaymanmi? Hozir gap kimgadir o'xshashingiz yoki o'xshamasligingiz haqida emas. Voqea joyidan sizga tegishli ayrim fragmentlar topilganligi haqida ketyapti. Nima topilibdi? Men faqat hovlida ishlaganman. Pullar saqlanadigan shkaf atrofida sizni barmoq izlaringiz aniqlangan. Ha, Hoji Murod aka o'sha shkafni devor tarafga surib qo'yishda yordam berishimni so'ravdi. Sizga maslahatim, tergovni chalg'itish uchun turli uydirmalar o'ylab topishni bas qiling. Gapim rost. Ishonmasangiz, borib ko'rsatishim mumkin. O'sha yerdagi gilamda shkafdan qolgan eski izlari bor. Yaxshi. Buni ham hisobga olamiz. Ammo sizning va yaqin qarindoshlaringizning moliyaviy ahvoli nazoratda bo'ladi. Voqea joyidan ishga doir bir necha ma'lumotlar topdik. Qo'lingizdagi shifokor yozib bergan retseptni. Undagi yozilgan dorilarning hammasi ham olinmagan. U yerda shifokorning imzosi bilan dorini olinganlik sanasi yozilgan. Shunga tayanib marhumning salomatligi qanday bo'lganligi haqida ma'lumot olishimiz mumkin. Axir ekspertiza marhumning jigariga kuchli zarba berish oqibatida vafot etgani to'g'risida ma'lumot bermoqda. To'g'ri. Ammo bu ma'lumotlar ham sudda asqotib qolishi mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda bankdan olingan chek ham bor. 2023 yil 1-sentyabr. 1200 dollar. Xuddi shunday. Demak, qotillik sodir bo'lgan kuni marhum bankdan shuncha miqdorda pul olgan. Ha, shunday. O'g'irlik va bosqinchilik jinoyati bo'yicha ishlashimiz kerak. Shunday. Mana bunisi esa voqea sodir bo'lgan joydan uncha uzoq bo'lmagan masofada joylashgan supermarketning xarid cheki. Chekdagi ma'lumotlarga ko'ra marhum 2023 yil 30-sentyabr kuni soat 22:30 so'nggi xaridini amalga oshirgan. Undan keyingi xatti-harakatlari haqida biror ma'lumot aniqlandimi? Ha, bor. Mana bu yerda marhumning supermarketdan so'nggi bor xarid qilishdan 1 soat oldin chiqish qo'ng'irog'i ko'rsatilgan. Qo'ng'iroq Rashidov ismli shaxsga tegishli. So'zlashuv tarixi bo'yicha ham ma'lumot bormi? Biror shubhali harakatlar sezmadingizmi? 30-sentyabr kuni marhum xorijda ishlayotgan o'g'liga ovozli telegram xabar jo'natgan. Xo'sh, unda nima deydi? Ha. Mana hozir choy qo'ydim. Lekin yuragim nimagadir bezovta. O'zing tuzingmisan? Ishlaring yakunlanib qoldimi? Shu xolos. Demak, bu marhumning so'nggi xatti-harakatlari haqida ma'lumot beruvchi so'nggi manbalar. Tushundim.
Demek biz 2023 yıl 30. sentyabr günü 23.30'dan sonra bo'lgan voqealarni tasavvurda shakllantirib, qotilning kimligini aniqlashimiz kerak. Demak, asosiy gumondorlar qotillik sodir bo'lgan vaqtda qayerda bo'lganligini aniqlashimiz kerak. Yana bir narsaga diqqatingizni qaratishni so'rardim. Tezkor guruh voqea joyiga yetib borganda xonada gaz isi bo'lgan. Hamda gaz ustida turgan choynakning atrofiga suv to'kilgan. Demak, bir choynak choyni o'rtacha qaynash vaqti 20 daqiqa deb oladigan bo'lsak, Telegram xabar almashuv bilan taqqoslaganda marhumning taxminiy o'lim vaqti kelib chiqadi. Şunday. Adam degenem çünkü noinsof bo'ladi mı? Hiç qanaqa pul yok. Yo'qolib yerdan. Aka, ben sizden qarz so'rayotganim yok. O'z peshona terimi so'rayapman. O'zi shunaqa hamma ish chala qilgansan. Ketayotganimda baraka top, zo'r ishlading deyodingiz-ku. Keyin tekshirib ko'rdim. Hamma yoq rasvo qilishgansan. Pulimni bering. Bo'lmasam mana bu bilan jinni o'zingni bos. So'rovnomalar bo'yicha ma'lumotlar taqdim qilindi. Ha. Marhamat. Gumonlanuvchi Eldor To'laganov haqiqatan ham voqea sodir bo'lgan kunda shahar chekkasida joylashgan uylarning birida ishlayotganligi haqidagi ma'lumot tasdiqlandi. Marhum bilan nizolashib yurgan qo'shnisi Marhumxo'ja Rashidovchi. Uni voqea sodir bo'lgan vaqtda uyda bo'lganligini oila a'zolari tasdiqlashdi. Ammo ular yolg'on guvohlik bergan ham bo'lishlari mumkin. Albatta. Oila boshlig'ini aybini yashirishga urinishlari tabiiy hol. Ayoli kasalxonada yotgan yon qo'shnisi Vohid Quvondiqov haqiqatan ham voqea sodir bo'lgan kunda o'zi aytgan joyda bo'ldi. Ammo uning ba'zi xatti-harakatlari menga shubhali tuyuldi. Xo'sh. Bir necha qarindoshlaridan olgan qarzlarini qaytargan. Vaholanki uni oiladigan oylik daromadi bu qarzlarni qaytarishga yetmasligi aniq. Uydagi biror buyumini sotgan desak, qarz olish o'rniga shu vaqtgacha ularni sotgan bo'lardi. Demak, moliyaviy ahvoli shubhali tarzda shakllangan. O'zi qanaqa ko'rsatma beryapti? Yig'ib qo'ygan pullarim bor edi. Ana shularni ishlatdim. Demak, har ikkala qo'shnini ham qo'shimcha tergovga jalb qiling. Xo'p bo'ladi. Ha, mana hozirgina gazga choy qo'ydim. Nimagadir yuragim tez-tez bezovta qilyapti. Uni ustiga tomog'im ham og'rib qolgan. Ha, o'zing tuzukmisan o'g'lim? Ishlaring tugab qoldimi? Ha, mayli bolam. Men dorilarimni ichib olay, keyin yana aloqaga chiqaman. We'll be right back.
Barcha ko'rsatmalar sizga qarshi. Balki tan olarsiz. Men hech kimni o'ldirganim yo'q. To'g'ri. Siz hech kimni o'ldirmagansiz. Ammo marhumga tegishli pul mablag'larini o'g'irlagansiz. Bunday deyishga hech qanaqa asosingiz yo'q. Unda aytingchi. Bir necha oydan beri yomonlashgan moliyaviy ahvolingiz qaysi mablag'lar hisobiga birdan yaxshilanib ketdi? Azgina yiqqanim bor edi. Uyingizdan topilgan 600 AQSh dollari marhumga yuborilgan pullarning bir qismi edi. Maslahatim, aldashni bas qiling. Bunda o'zimni pullarim. Shu paytgacha tergovni chalg'itishga uringaningiz yetar endi. Sizni ogohlantirib qo'yishim kerak. Tergov bilan qilingan hamkorlik sizga qo'yilishi mumkin bo'lgan ayblovni bir necha bor yengillashtiradi. Xo'sh, pul mablag'larini qanday o'zlashtirdingiz? Haliga pullar nima desam ekan, juda zarur edi. O'sha kuni ayolimning ahvoli yana og'irlashdi. Uyga kirib ketaman. Aytib qo'ymadim-ku, mayli. Aka. Ne oldu? Hoca? Hocam adı geldi sen? Uçarı vazine. Eğer buraya çok itedigen bulsan, öldüm diye ver. Çöntek indigene mi? Ha yok, hiç ne mi? Demek çoğunu öldürüp, plügeye çıktın. Hazır bu hakkıda, tegişli idareye haber versem. Yok yok, gelmez. Kel yakışsız gelişemez. Sangeyam, mangeyam, ortiqcha tashvish kerak emas. To'g'rimi? Kim bo'lishamiz? Mayli. Sen aytgancha bo'la qolsa. Birovga churq etsang, seni ham sherigida deb aytaman. Cho'ksak, birga cho'kamiz. Malik xo'ja bilan kelishib olganimizdan so'ng erta tongda turib, Buridekiga qo'ng'iroq qildim. Tezkor guruh diqqatiga. Ma'ruf Xo'ja Rashidov protsessual tartibda qo'lga olinsin. Ma'ruf Xo'ja Rashidov 1987 yilda tug'ilgan.
ma'lumot o'rdi. Oilali. 3 nafar farzandi bor. Shuningdek qo'shnisi Hojimurod Xudoynazarovning qotili. Tushunmadim. Nimaga asoslanib bunaqa deyapsiz? Hozirgi sanab o'tganlarimdan tashqari siz shu davrgacha tergovdan yashirgan boshqa ma'lumotlar ham. Qanaqa ma'lumot? Ochiqroq gapiring. Sportning qo'l jangi yo'nalishi bo'yicha qora berboq sohibi. Xo'sh, shunga nima qildi? Ekspertiza xulosasida marhumning ichki organlariga zarba yo'llanganligi haqida ma'lumot berildi. Nima? Bu atrofda mendan boshqa qora belvoq sohibi yo'q ekanmi? Afsuski, marhum bilan nizoga borgan gumondorlar orasida ham aynan shu belgilarga mos keladigani uchramadi. Xudoynazarov bilan bir necha bor orangizda dahanaki janjal bo'lgani va u sizga ma'lum darajada moddiy zarar yetkazgani ham anchadan beri undan qasdingizni olish payida bo'lib yurganingiz ham bizga ma'lum. Yo'q. Baribir meni aybdor qila olmaysiz. Bu holda mana bunga nima deysiz? Baribir sotibdi-da. O'zi uni o'sha joyda tinchitsam bo'larkan. Bu voqealardan keyin u ham qilmishiga yarasha jazolarni olish bilan bir qatorda tegishli idoralarning himoyasida bo'ladi. Qolaversa tergovni chalg'itishga harakat qilganingiz ham sizni zararingizga ishlaydi. Demak, hamma sizga ma'lum ekan-da. Albatta, Rashid. Albatta. Bu hayotda ochilmaydigan jinoyatlarning o'zi yo'q. Har kim qilmishiga yarasha jazosini olishi kerak. Jahl kelsa aql ketadi degan naql bor. Hammasini aql bilan hal qilsam bo'lardi. Pushaymonman. Pushaymonman. Pushaymonman.